Osiyo qit'asi. Sayyoramiz aholisining 60%dan ortiq aynan ushbu mintaqada istiqomat qiladi. Ular o'rtasida tinchlik, farovonlik va barqarorlikni ta'minlash esa global ahamiyatga ega. Xususan Markaziy Osiyo mintaqasida so'nggi 2 yil tom ma'noda tinchlik, do'stlik va qardoshlik yili sifatida tarix sahifasidan joy egallamoqda. 2018-yilning eng yaxshi siyosatchisi. Aynan Osiyo qit'asidagi 50 ga yaqin mamlakat rahbarlari orasidan O'zbekiston prezidenti ushbu e'tirofga munosib nomzod deb topildi. Jurnalistlar assotsiatsiyasining yillik tanlovida mamlakatimiz rahbarining prezidentlikni boshlagandan so'ng amalga oshirgan ochiq siyosati, ijtimoiy-iqtisodiy sohalarda hayotga tatbiq etayotgan islohotlari, Markaziy Osiyo mintaqasida tinchlik va totuvlikni saqlashda ulkan hissa qo'shayotgani e'tirof etilgan. Osiyo jurnalistlari assotsiatsiyasi tomonidan prezidentimizning 2018-yilning siyosat yo'nalishi bo'yicha yil odami sifatida e'tirof etilgani to'g'risi bizni juda ham quvontirib yubordi. Mintaqa davlatlarining vakillarining tavsiyalari hamda baholari aks etgan. Demakki, ko'rinib turibdiki, prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev tomonidan amalga oshirilayotgan islohotlar nafaqat bizning mamlakatimizda, qolaversa dunyo hamjamiyatida ham tirak ko'z, tirak nigoh bilan kuzatilayotganining yorqin isboti bo'ldi. Ijtimoiy siyosiy sohalarda, iqtisodiy sohalarni rivojlantirish, qolaversa ochiq siyosat olib borilayotgani va yana aytishim mumkinki, qo'shni davlatlar bilan hamkorlik, o'zaro ishonchli do'stlik aloqalarini mustahkam o'rnatilayotgani aynan mana shu Osiyo hududida tinchlik va totuvlikni barqaror ta'minlanayotganining natijasi deyishimiz mumkin. Ushbu yangilik dunyoning ko'plab davlatlari ommaviy axborot vositalarining ilk sahifalarini boyitdi. Jurnal va saytlarda qayd etilganidek, O'zbekiston prezidentining barcha sohalardagi islohotlari Osiyo qit'asining barqaror rivojlanishiga yangi ritm berdi. Это известие ожидаемое. Ushbu e'tirof kutilgan tanlov. 2 yil oldin Shavkat Mirziyoyev davlat rahbarligi lavozimiga kelgan vaqtdan boshlab siyosiy sohada dadil qadam tashladi. O'tgan davr mobaynida O'zbekistonda ko'plab xalqaro forumlar o'tkazildi, xususan Afg'oniston masalasi bo'yicha. Afg'oniston O'zbekistonning yaqin qo'shnisi. U yerda bo'layotgan har qanday hodisa albatta mamlakatimizga ham ta'sir o'tkazadi. Aynan Shavkat Mirziyoyev prezident bo'lishi bilan vaziyat keskin o'zgardi. Shavkat Mirziyoyev tomonidan afg'onistonlik o'quvchi va talabalar uchun maktab avtobuslarining tortiq qilinishi ikki davlat o'rtasidagi o'zaro ishonch, madaniy-gumanitar sohalarning rivojlanayotganidan dalolat. Aynan bu kabi ishlar O'zbekiston tez va dadil qadam bilan dunyo siyosiy jarayonlariga kirib kelayotganidan dalolat. O'zbekiston prezidentining sa'y-harakatlari bilan Markaziy Osiyoda tinchlik, farovonlik va barqarorlik yuksalmoqda. O'ylaymanki, Osiyodagi katta qit'aning jurnalistlari Shavkat Mirziyoyevga to'g'ri baho berishgan. Osiyoning yil odami va siyosatchisi. Bu haqqoniy e'tirof. Jurnalisti ogromnogo materika priznali ego человеком, политиком года. Xabar berilishicha, taqdirlash marosimi 2019-yilning bahorida Assotsiatsiya bosh assambleyasida bo'lib o'tishi kutilmoqda.